Assalomu alaykum, qayta baland qadrdonlar. Mana xudo xolasa, mana zavod mashina bozorga. Mana jigarlar. Bugun 3-fevral. Yangi narxlar bo'ladi. Sizlar uchun har hafta harakat qilyapmiz olishlikka. Obuna bo'lmaganlar, obunani bossasizlarda, podpisa, layklar bilan paddishga qilib tursalaring jigarlar. Sizlardan bitta-bitta mana shuni bosib qo'ysalaring, boshqa odamlarga ham yuborib qo'ysalaring, podritsa qilib gruppalarga. Zo'r bo'lar jigarlar. Rahmat hamma uchun. Omad. Mana. Xullas, mana shunday to'g'ri ketganda, hurmatli obunachilar, Jizzaxga chiqib ketadi. Orqa tarafimiz to'g'ri borasizlarda chapga Toshkentga, o'ngga bu ham Jizzaxga ketsa bo'lar. Xullas, obunachilar, mana hasharchi akalarimiz ham kelib, bu yerda grazniy toshlarda nima deydi, yoshga yordam beryapti. Hammalaring kuchlaring bilan, pullaring bilan nimadan kuchlaring yetsa, bemalol nima deydi, yordam berishlaring mumkin. Tashqi taraflardan ko'rsatamiz. Mana mas. İyi mabiyalar değil mi? Çünkü biraz ne? Kırşaf. Güzel tekstilaşıp, acayip böyle yaptı. O da halisi bana. Ama hareketten. Bana aldı tam onları. Bir yerlere müziği, bezek işler az yine kalktı. İyi mabiyat tazı. Bitirken, joyları var. Hemen kursa et, ötemiz. Cigarlı. Like de basaslar. Dürüzeyle hem yuvarlaylar. Hem de manfaatlar olsun. İyi bana patolog işlerden hem görüşlerin mümkün. Hasar gelme akı. Bu da kalırsa ben akılarımız hasar gel yaptı. Özünü küçük bilen yordam veremem deyip geliyordu. Cigarlar. Ve harbanızlar usta bu. Bu da kalırsa bu hafta bitiremiz böyle nasıl ki? Allah kuvvet versin. Ustalarımız gelip rahmet şunçalik hareket kılıp gayret kılışı yaptı. Yeni de içkarını yemene takır konulardan bir kursatı biteydik. Hani bismillah. Mane, hürmetli abunatçılar. Bir de iş kızın gidelim. Usta bu açarçam yapıyorlar mı? Tahorat xonamiz ham xudo xolasa bu hafta bitib qolaman aka. Shirkinda. Keyingi xudo xolasa yakshanba, shanba kunlari kelsak, yangi ko'rsatamiz, mana tahorat xonani ko'rishlaringiz mumkin. Juda ajoyib va chiroyli bo'lyapti. Yana to'xtamasalaring, tez kunda bitiramiz va masjidda ibodat qilish hammaga nasib etsin. Nima deyasiz bu? Mana. Mabetdan tahorat oladigan stul-stullarimiz ikkita taraflama. 1 2 3 4 qator bo'lyapti. Yo'q, endi bilasizlar, nima bo'ladi? Xalo bo'ladi. Hamma joyi kafilda ustalarimiz yopishtiryapti. Mana. Hazır ben de patologda bugün joyini ko'rsatib olay jigarlar sizlar chiroyli bo'lyapti. Mana sal bulut ekan havo naqa bo'lyapti-da. Mana shunaqangi patolog. Hozir quyosh chiqqan paytda kelib olamiz nasib bo'lsa. Mana shu masjidga o'rtoqlar o'z qissalaringiz qo'shilib ayamanglar. Nasib bo'lsa yaqin kunda bitadi jigarlar. Hurmatli obunachilar, Lada'dan mana Gulistonga kiritdi. Vesta Sedan Cross mokri asfalt. Yili 2019 mexanika komfort plus bayisi. Ana o'rtoqlar, balonlar yangi, o'zini quyma diskalarimi shunda buni? Zavod. Zavod. Probegi qancha bo'ldi aka? 93 000 yurgan mashina. 6 motor. Ha, bu Lada motor a? Shunday. Ya anaqa Nissan motorda ham bor deydi-ku buni? Bu Lada motor. Gaz qo'yilmaydi. Benzinda yukdi. Qulab qo'ydim endi ochib yuborasiz keyin. Mana oldilarini ko'rishlaring mumkin. Qayerdan aka mashinamiz? Shaharda o'zami Jizzax? Yani salonlarını işleyenler bu ladalardı. Bana karayınlar bir de. Ladalardan ama alayım degenler için bana video registratörleri var. Mekanika, Padagrip CD'nin, Cruise Control. Bunlar da. Bunda klimat kontrolleri var mı? Ha, klimat kontrol, Cruise Control. Maşallah. Gap yok be. Ranchitil Scores tam varsa. Gap yok. Narxını kança dedik? 135 milyon. 135 milyon demek 10 bin dolardan tepe buladı ha? 135 milyon so'm. Xo'p, mana bu yerdan ochilsa kerak, mana. Kelishtirib beramiz. Yana kelishadigan joyi bor. Kraska shunda top toza bo'layotmidi? Kraskasi top toza bo'layotmidi? Arqa bagaj yangi bo'lgan aka. Ha, bir narsa tushib ketganmi bunga? Arqa bagaj yangi bo'lgan. O'zi joyi toza. Ha, telefon nomeringiz? 91-lik 594 62 82 ga aloqa chiqasizlar. Kelishtirib beramizmi? Abmenchi Nexia Gentra. Yo, abmen yo'q, aka faqat naqd. Faqat naqd bo'lsa aloqa chiqamiz jigarlar. Lada. Mana kimdan Gentra bo'ldi? Bizdan ekan. Jura. Ha, 4-chi pokoleniya gaz ekan, ha? Mana. Apotdi ham mana yangi chishilni ochib qo'yib takalar. Yili nechchi buni aka? 15 aka. 2015. Ha, probeglari qancha bo'ldi? 190 000 bo'ldi. 190 000. Ha, balonlar o'rtoqlar yangi archa balon taqil qo'yibdi. Kraskasi? Kraskasi toza ana, mana yerda bir qarchi pitno bor. Ha, mana bu joyda, ha, bilinib turibdi. Mana bu qilib. Bir narsa tushib ketganmi bu? Udarimagan, narsa tushib. Tayyorlovkalarimiz ruxsati? Ruxsatnoma bor. Bor. Bu ham Jizzaxdan, ha? Ha, Jizzaxdan. Bu ham Jizzaxning mashinasi. Shunkalari yo'q, radnoy turibdi mashinamiz.
Hop Tesla monitorlar, yani Android sistemi mana. Video pide kurorlar, video ekstrator. Bu anaqa. Orqani nima qiladigan? Ha, siz nima? Sidinkalari uchun chipaysaniki, barlari bor. Mana. Avtomat. Qancha deymiz aka buni? 10500 deymiz aka, o'tib beramiz. 10500. Toza pochka bo'lsa beraveramizmi? Naqd ishtiriga. Beramiz, beramiz aka. 10000 pochkaga, do'stlar. Optra stopnik. O'zingiz haydagansizmi deymanda? Ha, o'zim haydaganman. Tushunarli. Zapaskalarimiz yaxshi, dankalat kulishlar bor. Bu ish shaffof. 100 talikmi bu? Gaz balonimiz? Jizzax qayerdan bo'lyapti aka bu? Jizzax o'zida shahardan. Shaharda o'zidan. Telefoningiz? 99lik. 297. 90.09. 90.09ga aloqa chiqasizlar o'rtoqlar. Tayyor jentramiz. Telefonlashasizlar-da ustida kelishib olasizlar. Variant desachi beramizmi? Yo'q, janob, faqat naqdga. Faqat naqd. Pochka bo'lsa, o'rtoqlar 10000 dollar. Gaplashib olasizlar mana shu mashinamiz. Xo'p, hurmatli obunachilar, mana 3 ta mashinani akalar olib chiqibdi. Gentra va Nexia 3lar. Xo'p, Nexia 3imiz qancha bo'ldi birinchisi mana bu? Narxi aka? 12.5. 12.5 yili? 22. 22. Kraskalari? Toza. Top toza. 4-chi pakalini gazlar bilan. Probegi? 34 ming. Hali yangi ekanda, ha? 34 ming yana yurgan. Motorlargacha radnoy. Alloh xolos. Mana. Xullas, chiqoligi bor. Ha. Chiqol yechib qo'yilgan, bejgar pul. Beramiz, ha, chiqollarni. Ortada bagaj turibdi. Ha, mana salonlari ham top toza, 7 ta kovriklari bilan. I video registratorlari ham bor ekan. Zadni kamera hamma narsa. Voy. Mana 12.5 ming dedingiz, ha? O'tasiz maqul bulardan. 90 talaga mana u. Akaning nomerlarini yozib qo'yamiz, aytib ketamiz telefon o'rasizlar 97lik 277 1771 mana bu mana bu Gentramiz yana Nexia 3ga. Bu Gentramiz qancha qilib berasiz aka? Buni 12600 qilib beramiz. 12600 yili 20 22. Balon ham bunda yangi taqilgan mana. Bunda ham salofanlar bilan turibdi ekan. Bunda chiqollar yo'qmi aka buni? Yo'q, yo'q. Buni shunday chiqol qo'lik taqish kerak bo'ldi. Tushunarli. Monitorlari bor, 4 yumshoq balon, 4 pakalini metal, 70 ming yurgan, toza. Probegi 70 ming. 70 ming. Variantlarga bermaysiz? Yo'q, naqqa. 3-4 ming dollar pul bo'lsa ham bermaysizmi aka? Shu atrofdan chiqsa. Bank olaman desa, ha. Bank olaman deydigan bo'lsa, ha, gaplashib olaverasizlar. Mana bunisi nechi? Nexia 3imizda? 18 dekabr. 18 dekabr. Qancha qilib berasiz? 30 ming probeg. Benzinda. Benzin. Nechta berasiz? Bu 9200 oxir aka. Bu 9200 dollar oxir taqilgan ekanlar. Hali gazlari ham yo'q. 30000 probeg. Assalomu alaykum. Mana, ha, chixollari bilan kovriklari bor. Mana, boy bog'lar o'tiribdi issiqqanada mazza qilib. Bagaj bosoring. Mana do'stlar. Radnoy turibdi hamma joyi. 31000 gana yurgan mashina. Kovriklarimiz ham bor. Yaşın. Mana salonlarını ko'rdilaring. Hali mashina benzinda. Antursqi yusmi deganda aka, mana zapaskalar yangi turibdi. Xullas, mana shunaqa gaplar, jigarlar. 100% javob. Rabiylariga aka 100% javob deb turibdi. De bu ustalarga ko'rsatib olaverasizlar ekan. Bunday laminatsiya. Mana bu joylar, ha? Ichlari ham. Mana. Telefon nomerlari o'sha, boyaga aytgan nomerimiz. Aloqa chiqdi. Bunda eshiklari, shunkalari bilan. 4 ta eshik. Mana. Aloqa chiqasizlar, mashinamiz Guliston shahar. Ha? Guliston shahar. Guliston shahardan. Bunda ham balonlarga xarajat qilmaymiz. Ishlab turishlari soatchada ketib. Telefonlashib kelaverasizlar, jigarlar. Mana shu mashinalarimiz mana. Nexia 3dan 2ta, Gentramiz bitta mana. Hurmatli jigarlar, mana mashin bozorida chiqib kirib keldik. Xudo xolosa yangilarini ko'ramiz sizlar uchun. Bitta like bosib, podpiska tursalaring, yangi narxlar sizlar uchun. Mana salon, mashin bozorida ichi. Mana har xillaridan bor. 22 kraskalari toza. Top toza. 17 mi mana diska? Ana nomerini olib qo'yasiz aka. Ha, nomerinimi? Ha, bu anaqa firmanikida, ha? Yo, nomer ko'rmaslik kerak, albatta. Demak, u nomerni ko'rsatmaymiz o'rtoqlar. Katta bolalar nomerda mı? Polnishka. Polnishka da mashina. Tonirovkalari bor. Salon. Monitorlar. Podagrov sidina. Qancha qilib berasiz aka? Oxirini ayting buni. Kelishadigan qilib chiroyli. 15 qilib beramiz. Toza 15.
Optra stopliklar bilan ekan. Nömerini o'chirib ketamiz, xudo xolasa. Balonlardan harajati yo'q. To'rtta yangi balon qo'yildi. Ha, shuni aytaman-da, harajati yo'q deyapman. Ha. Aloqa chiqasizlar-da, nömerini qo'ymang kerak ekan. Harajati nima bo'ladi? Bunisimi? Bunisi qancha? Buni nömer tushsa bo'ladimi? Buni ham nömeri kerak emas. Buni qancha qilib beryapsizlar? Ha, bu 12 ming deyapsiz buni. Ha, yili? 19. 19-yil 12 ming probegi? 111 ming zavodsiga gazli. 111 ming zavod gaz bilan. Bunda ham ruxsat tanirovkalari bor ekanda. Ha, tugadimi ruxsatlari? Yo'q, yo'q, buniki bor. Bor ekan. Salon, chixol, pixollari bor i. Ko'rik, radnoy mikrofonlar bilan. Probegni qancha dedik o'zi buni? 111 ming. Shunkalari ham bormi deyman? Ha, shunkalari ham, ekranda ham shunka bor. Optra stopnik bunda ham mana. Ha, ha. Aloqa chiqib o'rasizlar, hurmatli obunachilar. Bitta yangi balon qo'yilgan bunga ham. Ha. Yumshoq balonlar qo'yib qo'ydi mana. Telefon nomerini yana bir aytib yuboring. 99lik 3-2 7500 ga aloqa chiqasizlar, hurmatli obunachilar. Adres diqqatli deb ketamiz buni. Adres. Guliston shahrida o'zida. Gaplashib olasizlar jigarlar. Hurmatli jigarlar, 14-yil Malibu oq rangidan. Kraskalari bormidi bunda aka? Qolgan joyi butun. Qolgan joyi butun hozir. Bosib yuboringchi buni. Mexanika lyukligi va bu? Ikkinchi paytda. Narxini qancha aytyapmiz? 15 ming. 15 ming dollar. Mana salonlarni ko'rasizlar. I lyuklari bilan. Probegi qancha bo'ldi? 206. 206 ming yurgan mashinamiz. Mart oldi motor deb toshinglar. Gazlarichi? O, qancha yuryapti bir zapravkada? 300 oshiq, 250. 350 gacha yuradi mana. 2014-yil chiqqanida mana. Propan 206 ming yurgan. Bu ham 4-chi pakalinami? Propan. Adresimiz qayerdan edi? Sirdaryo, Sayxunobod. Sayxunobodning mashinasi. Uyda registratorlarigacha bor. Telefoningiz nechchi aka? 33lik. 33lik 009 009 18 28. 18 28 ga aloqa chiqasizlar. Mana orqa holatlarni ham ko'rasizlar. Akalar qo'shimcha spoilerlar ham qo'yib qo'ydik mana. Ni, mana faralarini ham orqa stopniklarni do'stlar. Taxlangan ekan. Zapaskamiz mana turibdi. I tagida tabletka propan degan joyda. Variantga berasmi aka buni? 10 ming bo'lsa. Ha, boshiga 10 ming bo'lsa. Brekchoy kitobi yana qildi. Mana gaplashib olinglar jigarlar, nomerlar aloqa chiqasiz. Hurmatli obunachilar, Captiva so'ragan do'stlarimiz uchun 2010-yil Captiva 1 to'r qilingan. Xo'p, kraska qayerlarda bor endi? Kraska yo'q. Buni bamferlar bo'lganmi shunda? Qarang. Birni to'r qilingani bu. Ha. Demak, shunda bamfer almashadi, bo'ldi. Kapotlar hammi? Ha, kapot bilan mana bu almashadi, keyin orqasi almashadi. Ha, tushunarli. Nech pul deyapsiz aka buni narxi? 13.5 deyapsiz, kelishamiz. 13.5 ming o'tolar. Kelishadigan joyda. Bu shunda 3.2lik motor. Ha, 3.2. Buni Captiva 1lar shunaqa bo'ladi. Shunaqa. Ha, gazichi? Gazi 2.13. 2.13, 65 litrdan 130 ta bo'ladi, shunaqa bo'ladi. Mana akvaprintlarni ham qo'yib qo'ydik akalar. Mana avtomat, podagrev sidina qizib turibdi. Polni shumka qilingan. Mashina polni shumka deding. Adresimiz qayerdan? Adresimiz o'sha Mirzaobod tumanida, yetamiz aka. Mana shu yerda mesli mashinasi. Ha, shu yerda mashinasi. O'sha yerda niyatinasi bor ekan. Ha. Shunda orqa mana u almashadi bo'ldimi? Ha, mana u almashadi. Ha, fara faqat. Keyin mana tag almashadi. Bumper. Gaz mana shu yerdami? Ha, mana shu. Mana 2 ta 65 talik bitta ana bombadan turibdi, ha? Bomba. Mana. Xullas 10 ming qancha dedik? 13.5 ming. Yana kelishadigan joyi bor. Telefon nomerini aytdik, ha? Nechilik? 94lik. 94lik 163 163 66 66. 2 ta 66. Albatta. Mana shu yerdan mashina bozoriga yaqin turadi akalar. Telefonlashsa-da bog'lanaverasizlar. Ha, barter desa-chi? Barterga ham bor. Nima mashina? Kelishamiz aka, qanaqa mashina? Cobalt, Gentra. Qanaqa mashinaga qarab, metdemdi miyatinasi bor ekan. Ha. Mashinasiga qarab gaplashib olinadi. Xullas, mana shu Captiva'miz. So'raganlar uchun. Hurmatli obunachilar, mana Guliston mashina bozoriga ham akalar inomarka, ya'ni Hyundai Koreyada Avante edi, bu yerda Elantra bo'lib chiqqani. Xo'p, yili necha? 2009. Ha, 2009 da, to'g'ri, to'g'ri. Kraskasichi? Yo'q, butun. Hech narsa. Hozir ham almashmagan, motorda ham hech narsa qilinmagan. Yaxshi. 140 ming mashina. 140 ming turadi. Necha motor? 1.6. 1.6 motor. Zapchasini qaytyapsiz aka buni? Aka, hali zapchasi olib qo'yganimiz yo'q bu mashina. Faqat mingansiz. Mingansiz. Yaxshi-ku.
160 000 degan mashin. Shunda top toza radnoy bo'layaptimi hamma joyi? Qancha deysiz narxi? 12.5 so'rayapti. 12.5 ming so'ralyapti, kelishlar degan joyi bor. Lyuki boridan ekanda bu avtomatmi? Avtomat. Bejing salon, bu karslar bilasizlar. Saloniga juda ishlov beradi. Buni bagaj bo'lish kerak. Mana. Aka charchamayapsizmi? Mana. Ha, sekin-sekin tomosha qilib yuribmiz biz mana. Bekar yurmaylik deb. Ko'riklari bor. Qancha xarajat bo'lyapti yuziga? Qarang, bu avtomat agar shaharda yursa 9-10 ta atak bunday taksi yo'lda? Taksi yo'lda. Tez qaydamasa misol uchun, bosmasangiz 8-8. Qarab tur endi. 8-8. Benzin tanlamaydi. Mana propan qo'ymadingiz bunga? Yo'q. Mana. Nomeriniz necha aka telefoningiz? 97lik 776 0183. Qayerdansizlar? Shayxonoboddan. Shayxonoboddan Ilhom akaga aloqa cho'rasiz deganlar. Yamantra, ya'ni Hyundai avtomashinamiz. Gaplashib olasizlar bratma. Trekker avtomashinamiz, gazi bilan ekan u. Tabletka propa. Ibaytda kolonkalari bor. Zavodmi bu kolonkalar aka? Qo'ydirgansiz. Nech pul dedingiz axir? 15 000. 15 000 dollar. Bu ana 1.8 motorligimi? Ha. Kraskalari qanaqa holat? Kraskasi toza. Top toza. 2020-yil. O'zingizning nomingizda? 1.40. 100 000 degan mashina. Salonlari avtomat degan joydan ekan. 124 000 degan. Mana shu mashinamiz. Balonlari no paka yaxshi. Telefoningiz necha aka? Manetta bormi? 97lik 795 55mi? 55 95. Adresiniz qayerdan? Guliston shahardagi mashinasi do'stlar. Variantlarga chiqaramizmi? Faqat naqd. Abmenchi Gentra Cobalt'larga. Abmen ham yo'q. Mana, propan gazlari bilan ekan. Xullas, trekkerda yurganlar uchun. Bu propanda bir zapravkada qancha yuryapsiz? Qarqa? 300 yuradi. 350 yurar. 10 shunka. 10 shunkada, yaxshi. Variantga yo'q deb tursiz endi. Abmen ham yo'q ekan. Kapotlarni ko'rsataylik. Xullas, aloqa chiqasizlarda gaplashib olasizlar aka bilan. Bozorchi besin aka. Saka diskalari qo'yib qo'ydi akalar, 13. Ha, nech pul bo'ldi, boylar? Nech pul deyapsizlar bu saka diskali mashinaga? 11600. 11600. Yaxshimisiz? Sağ ol, yaxshimisiz? Yili necha aka buni? 22 yili. Qayerdan? Qayerda mashinasi? Chetdagi shahar. Guliston shahardanmi? Mashinamiz Guliston shahardan o'rtoqlar. Probeglari? Probegi 28 ming. Ha, hali qancha yurmayapti-da mana? 28 ming yurgan benzinda. Benzinda. Xo'p, qancha qilib berasizlar aka? Oxirini aytaring. 1600 o'tib beramiz, 300. 11600 dan-a? Telefon nomeri yozamizmi? Yozamiz. Nechchilik? 99lik. 99lik. 404. 404. 0395. 0395 ga aloqa chaqirsizlar. Bolalar Guliston shahardan tayyor qilib mana balonlar taqib qo'ygan yangi diskalarimiz voyzin 7 ni ko'riklari bilan ich xol taqib olasizlar ekan bitta mashinaga. Avtomat korobka. Hali benzinda yurgan mashinamiz. Qani taglari yangi zapaskalar bilan. Mana sevishdi tayyorlari jigarlar. Hali gaz faz o'rnatilmagan. Avtomat. Telefonlashasizlarda kelaverasiz jigarlar. Abmen yo'qmi, bormi bunga? Nexia 2, Nexia Cobalt Gentralar bo'lib qolsa, ustini kelishib olamiz-da. Mana. Tayyor qilib qo'ydi bolalar, yaxshi. Ha, kraskalar tozamidi bunda yo bormi? Mana shukrlar, ha? Qolgan joyi butun ekan mana. Hurmatli obunachilar, navbatdagisi Nexia 2. Yili necha aka buni? 2015. 2015. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Kraskalari? Kraskasi qayerlarida? Kapoti yuzida bor, orqa kirlarida bor. Ichiga o'tmagan. Orqa kirlar va kapotni yuzida. Nechchi motor? 1.6 dons, konditsioner. Gidravlik rul. 2015-yil. Probegi? 200 000. 200 000 yurgan. Gazlari bor. Nechtalik gaz balon? 80 litrli gaz baloni bor. 80 litrli gaz balon. Balonlarimizni ham bir ikki oylarda almashtiramiz ekan-da, aka. Balonlari o'rtacha. Yaxshi. Qancha qilib beramiz aka buning narxini? Narxini ayting, narxini. 6800 so'rayapmiz. Ha. Siz obunachilaringiz bo'lib kelsa, 6800 dan o'tib beramiz.
Ütüledigen joyi bor ekan bu. Xo'p, gaz balonlari 90-100 nechtalik ekan bular? 80 litrli. Taglarini ham ko'rsatamiz mana. Xullas, orqa germetkalar zavod turibdi. Tushunarli. Telefon nomer necha yozamiz aka bunga? 99lik 460 82 02 02 aloqa chiqamiz. Adresimiz Guliston shahar. Bu ham Guliston shahardan mashinamiz. Xo'p, mana bu ham sizlardanmi aka? Nexia 3 avtomashinamiz, hurmatli obunachilar. Yili necha aka buni? 2020. Probeglari 98 000 yurgan. Gazi yo'q hali? Yo'q, benzinda. Narxi qancha unda buni? Buni 10 ming so'm so'rayapmiz. Kelishadigan joyi. 10 ming so'm bo'lsa, hozir bersam 10 ming so'm berib yuborasizmi? 10 ming. To'kib ber. 10 ming dollar o'rtalar, 10 ming so'm mana beraman desam, aka keyin tushunib qolay. Yangi chebol bo'lak. Ha. Mana. 4 ta balonlari yangi. Ichlarini ham taxlab qo'ygan shu. Chixollar, poliklar, kovriklar deysizlarmi, hamma yog'i bor. Demak, hali gaz o'rnatilmagan. Bunga ham telefon nomer boyaga. Boyaga ikkalasiga bitta. İkkita mashinamiz. Nexia 3, Nexia 2 akadan chiqdi buni. Buni kraskasi tozami? Buni kraskasi toza, betmoy ham yo'q. Ana. Ko'rib olasizlar. Balonlarni ham yangi taqib qo'ydik. Bu mashinalarimiz ham Gulistondan, aka. Guliston. Kelaverasizlar, hurmatli obunachilar. Ha, Cheriz bankka olaman desam, qilib beraveramiz buni. Yaxshi aka.